Bugungi mavzuyimiz uzoq vaqt saqlanib turadigan oqshom makiyaji. Makiyaj bu biz ayollar uchun o'zimizga bo'lgan ishonchni oshirish hamda kayfiyatimizni ko'tarish uchun muhim vosita hisoblanadi. Qalamdan tortib, lab bo'yoqlarini to'g'ri texnikada qanday va qayerda foydalanishni o'rganamiz. Oqshom obrazida asosiy jihat yuzga soya tushirish va konsiler yordamida lifting natija hosil qilish hisoblanadi. Agar yuzga kontur va konsiler noto'g'ri tarzda surilsa, yuz o'zidan ko'ra 10 yoshga kattaroq ko'rinib qolishi aniq. Bunday holatda pudra bilan fiksatsiya qilish asosiy jihat hisoblanadi. Ko'zga to'g'ri surilgan yaltiroq tenlar sizni yanada yorqinroq ko'rinishingizga sabab bo'ladi. Uy sharoitida oson strelka chizish esa qalam va oddiy kist yordamida amalga oshiriladi.